Assalomu alaykum akalar, qadrli obunachilar. Mana bir partiya. Puli yengilidan. Videoda o'tkazib yubormang, puli yengili. Xudo xolasa chiroyli qilib chiqaramiz. Akalar. Akalar, bugun 1-fevral. Xo'sh, yakshanba, dam olish kuni, kechki vaqtlarda video qo'lyapmiz, akalar. Bular narxlariga kelsak, bomba qilib beramiz, qisqa qilib video qilamiz. Narxlari 4 milliondan bir joyga ketaveradi, akalar. Ichida mana katta partiyamizdan ham qo'shib, ko'ryapsizlar. Mana shu ham shuni ichida ketaveradi. Bu 4,5-5 millionlik qo'y. Mana shu 4 millionlik ichida ketaveradi, akalar. Bo'y basti 75, xotirjam chiqaveradi. 75, 75 ga beraveramiz. Mana yeb ichishlari, пока silos yeyapti. Endi kepaklarni ham sepib beramiz. Pul yengildan so'raganlarga bir joyga 4 milliondan qilib beraveramiz, akalar. Kechki soatlarda video qilyapmiz. Kanalimizni layk bosib kuzatib turinglar. 4 milliondan pastda ham, xudo xolasa, keyingi partiyamizga chiroyli qilib qo'y chiqaramiz. 3,5 milliondan qo'y chiqaramiz, akalar. Bir partiya, bir partiya qilib chiqaryapmiz. Xudo xolasa, ertaga yana bir partiya yaxshisidan chiqaramiz, akalar. Telefon qilaverasizlar, nomerlarimizni qoldirib o'tamiz. Manzillarimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'i, O'ptimchilar qishlog'i, Chorva mahallasida, yangi Chorva mahallasida, akalar. Qo'ylar serob, akalar. Telefon qilaverasizlar.